Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan informatika va axborot texnologiyalar darsini boshlaymiz. Demak, bugungi mavzuyimiz tovushli ma'lumotlar va ular bilan ishlash, ya'ni MP3 va WAV formatlardagi fayllar bilan ishlash. Demak, Macromedia Flash 8 dasturida tovushli ma'lumotlarni o'rnatish va ulardan foydalanish ham mumkin ekan. Dasturning ishchi sohasiga tovushli ma'lumotlarni joylashtirishning ikki xil usuli mavjud. Birinchisi File Import to Stage. Ikkinchisi esa File Import to Video, ya'ni video formatdagi fayllarni ham joylashimiz mumkin ekan. Demak, darsligingizning 85-betdagi birinchi mashqni sizlar bilan boshlaymiz. Mashqning vazifasi esa Macromedia Flash dasturiga ishchi sohasiga MP3 fayl kengaytmali, demak, ma'lumotni joylashtirish ekan. Buni biz sizlar bilan, demak, birinchi ko'rib chiqamiz va amalda bajarib ko'ramiz. Bu uchun birinchi qiladigan ishimiz File Import to Stage qilib ketma-ketlikni tanlaymiz. Va ma'lumotlarimiz, ya'ni MP3 ma'lumotimiz, faylimiz joylashgan papkani belgilab olamiz. Keyingi qiladigan ishimiz esa papkadan kerakli faylni belgilaganimizda Открыть, ya'ni ochish tugmasi bosiladi va tanlangan faylimiz Library bo'limiga yuklanadi. Yuklangan faylni ish sohaga o'tkazish uchun Library bo'limiga yuklangan faylni belgilab, sichqoncha orqali shunchaki dasturning asosiy oynasiga tortib olib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Endi esa amalda biz sizlar bilan bajarib ko'ramiz. Bu uchun birinchi Flash dokument yaratib olamiz va ishchi sohani tekshirib ko'ramiz. Demak, biz standart ishchi sohani yaratib oldik. Endi esa sizlar bilan MP3 fayllar bilan shug'ullanayotganimiz sababli biroz ranglarga murojaat qilgan holda ranglarning uyg'unlashgani, ya'ni ketma-ketligi o'zgarish jarayonida, demak, biz u yerda tovushni eshitib, ya'ni ishlab ko'ramiz. Demak, layer yaratib oldik va har bitta rangimizni alohida framelarda joylashtirib olmoqdamiz. Asosan gradient rang bilan ishlaymiz, chunki musiqa ketayotgan qismida rangdan ranga chiroyli o'tishi uchun. 7-8 xil ko'rinishdagi ranglarni jamlab olamiz. Demak, shu ranglarni o'zidan ham bizda 20-30 dan ortiq ranglarni aks ettirib beradi. Demak, yana qo'shamiz. Ko'rishingiz mumkin. Har safar bergan qismimda, demak, gradientning yorqin qismida rangini o'ynatmoqdamiz. Demak, bir xil qismlarda tepa qismi yorug' bo'lsa, bir xil qismlarda past qismlari yorug' bo'lmoqda. Shunda sizda, demak, fon qismimiz yana ham yorqin rangga kiradi. Demak, yodingizda bo'lsin, har bir qatlam Insert Keyframe orqali yaratib olinmoqda. Yana yaratib olamiz. Buni ham rangini o'zgartirib olishimiz kerak bo'ladi. Buni o'rniga siz animatsion dastur yaratishingiz ham mumkin. Biron bir harakat yoki biron bir qushning yoki biron bir hayvonlarning harakatini ham keltirib tagiga, demak, MP3, ya'ni WAV formatdagi fayllar kengaytmalarini joylashingiz ham mumkin bo'ladi. Bu sizning xohishingizga havola. Demak, joylab oldik. Ko'rishingiz mumkin, ranglar bir-biridan o'tayotgan qismini. Endi esa biz yana twinga murojaat qilgan holatda shape'ni belgilab olamiz. Demak, bizda kichkinagina strelkalar, ya'ni belgilar paydo bo'lmoqda. Va ularni orasidagi ranglar ham juda ham uyg'unlashib, bir-biriga moslashib boradi. Va oxirgisiga ham shape berib oldik. Oxirgi qismidagi kadrni o'chirib qo'yganimiz uchun shape bizda xato berdi. Shu uchun biz oxirgi qismida dasturni yakunlovchi qismini qo'yib qo'yishimiz kerak. Test qilib ko'ramiz, ko'rishingiz mumkin. Biz bergan ranglardan tashqari ham yana bir nechta ranglar bizga qo'shildi. Endi esa
MP3 faylni import qilib olishimiz kerak bo'ladi. Yodingizda saqlang. Flash dasturiga faqat WAV formatdagi, demak, musiqalarni joylashimiz mumkin ekan. Demak, birinchi layerni orqa fon qilib yozib olamiz, adashtirib yubormaslik uchun va musiqasi uchun alohida qatlam yaratib olamiz. U yerga yoki musiqa yoki o'zingizga mos bir nom qo'yib olishingiz mumkin bo'ladi va importga kiramiz. Import to stage deganimizda bizda demak kichik menyuimiz paydo bo'ldi va biz u yerdan bir WAV formatdagi faylni yuklab olamiz. Yuklash jarayonida demak library bo'limiga e'tibor berasiz. Demak bu yerda musiqamiz tushganini ko'rdik. Endi musiqani ustiga sichqoncha bilan bosib, demak asosiy ishchi oynaga tortib olamiz va tepada bizda musiqamiz o'z-o'zidan aks etdi. Va test move qilganda biz uni ovozi bilan ham eshitishimiz mumkin ekan. Demak control test move. Demak, eshitib oldik. Endi biz bu yerga yana bir qatlam yaratib olamiz va matnlar bilan, demak, bir animatsiya yaratib olamiz. Uning uchun A uskunasi belgilanadi va matn kiritamiz. Matnni biz WAV va MP3 deb nomlab olamiz. Demak, WAV formatidan MP3 formatiga o'tish jarayoni, ya'ni perexodini biz ko'rib chiqamiz. Shunda biz yaratgan dasturimiz yana ham qiziq ko'rinadi. Endi sichqonchaning o'ng tugmasini bosgan holda break up uskunasidan foydalanamiz, ya'ni har bir harfni alohida-alohida ajratib olishimiz kerak. Umumiy ko'rinishda bir marta break up bosamiz. Umumiy ko'rinishda bir marta break up bosamiz va yana xuddi shunday belgilab ko'rishingiz mumkin, ichida qora tochka belgilar paydo bo'ldi. Shu ko'rinishga kelganda ham yana bir bor break upni bosib olamiz va demak, shriftni biz xohlagan ko'rinishimizda, xohlagan hajmda demak, ishlatishimiz mumkin bo'lar ekan. Endi esa o'rtaroq qismida yana yangi frame yaratamiz va WAV yozuvini olib tashlaymiz. Uning o'rniga MP3 yozuvini kiritamiz. Olib tashlash uchun transformatsiya orqali butunlay belgilab olib, delete tugmasini bosamiz. Demak, belgilagan joyimizda biz matnni o'chirib oldik. Bu yerga esa biz MP3 deb nom kiritamiz. Va rangini o'zgartirib olamiz. Endi esa yana sichqonchani o'ng tugmasini bosgan holda break upga murojaat qilamiz. Ya'ni harflarni alohida-alohida bo'limga ajratib olish uchun. 2 marta qilib olamiz bu ishni va transformatsiya orqali uni kerakli bo'lgan hajmga keltirib olamiz. Demak, ko'rishingiz mumkin. MP3 va WAV formatlarini yozib oldik. Va endi bu matnimiz takroran ko'rsatib berish uchun biz oxirgi kadrga yana bir marotaba WAV demak matnini nusxasini olib qo'yamiz. Ko'rishingiz mumkin, bu yerda yana insert keyframe yaratib oldim va MP3 formatini olib tashlagan holatda va formatini joylab olamiz. Ko'rishingiz mumkin. Endi esa biron bir nuqtasini frame'ni belgilangan holda twinga murojaat qilib, shape'ni belgilaymiz. Ikkinchi matnimizda ham xuddi shu narsani takrorlaymiz. Ko'rishingiz mumkin. Demak, matnlarning o'zgarishini test qilib tekshirib ko'ramiz. Demak, bizda quyidagi holat mavjud bo'ldi. Bir vaqtning o'zida ham orqa fon, ham matn, ham musiqa bilan ishlashini ko'rib chiqishingiz mumkin ekan.
Demek bu katlamlı ism bu katlamlı nomini matn qilib o'zgartirib qo'yamiz. Va dasturimizni saqlab qo'yamiz. Aziz o'quvchilar, bugungi vazifalarimiz shulardan iborat edi. Har bir vazifani o'z vaqtida bajarib, kundalik.com saytiga joylashni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.